Bugun xalqaro moliya tashkilotlari bilan keng ko'lamli hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Nafaqat infratuzilmani rivojlantirish, balki yoshlar ta'limi, ayniqsa axborot texnologiyalariga jalb qilish bo'yicha ham birgalikda yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, Raqamli texnologiyalar vazirligi va Janubiy Koreyaning KOICA tashkiloti bilan ham ayni shu yo'nalishda yana bir muhim kelishuvga erishildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Koreya Xalqaro hamkorlik agentligi axborot texnologiyalari ta'limini rivojlantirish uchun $14 million miqdorida grant ajratishni ma'qulladi. Mazkur mablag' O'zbekistonda axborot texnologiyalari ta'lim ekotizimini takomillashtirish orqali yoshlarning bandlik va tadbirkorlik salohiyatini oshirish loyihasi doirasida yo'naltiriladi. 사실 이 사업은 2년 반 전 무더운 여름에 최초로 논의되기 시작했는데요. Aslida ushbu loyiha ilk bor 2,5 yil avval muhokama qilingan edi. Tashabbus Raqamli texnologiyalar vazirligining hududlarida yoshlarning raqamli ta'lim olish imkoniyatlarini kengaytirishga e'tibor qaratgan asosda yuzaga kelgan. Loyiha avvalo Toshkentdan tashqarida, Qashqadaryo va Qoraqalpog'iston yoshlariga qaratilgani bilan ahamiyatli. Shuningdek, u Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasiga ham bevosita hissa qo'shadi. Bu tashabbus mavjud loyihalarga o'xshash bo'lsa-da, Koreyaning tajribasi va yondashuv bilan boyitilgani bilan ajralib turadi. Xalqaro ekspert shuningdek O'zbekistonda axborot texnologiyalari sohasi juda tez sur'atlarda rivojlanayotganini ham alohida ta'kidladi. 제가 여기 온 지 한 2년 반 정도 되어 가고 있는데요. 지난 2년 반 동안 경험했던 우즈베키스탄 디지털 발전은 그야말로 놀랍습니다. Mening bu yerga kelganimga qariyb 2,5 yil bo'ldi. O'tgan davr davomida guvohi bo'lganim O'zbekistonning raqamli rivojlanishi haqiqatan ham hayratlanarli. Bugun kundalik hayotda oddiy mobil telefon orqali ko'plab xizmatlardan foydalanish mumkin. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotining elektron hukumat indeksida mamlakat reytingi izchil oshib bormoqda. Yangi tashabbuslar, jumladan 5 million AI prompter dasturi, hududlardagi raqamli ta'lim loyihalari va IT infratuzilmaning kengayishi, bularning barchasi yuqori o'sish sur'atini ko'rsatadi. Loyiha doirasida yoshlar sun'iy intellekt, prompt muhandisligi, dasturlash va onlayn marketing kabi zamonaviy axborot texnologiyalari yo'nalishlarida 4 yil davomida tizimli o'qitiladi. Loyiha doirasida har yili 4500 nafardan yuqori yoshlar zamonaviy IT ta'limga, shuningdek shu sun'iy intellekt sohasida ham yuqori sifatli ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Shuningdek, IT hublarda junior darajasidagi sun'iy intellekt muhandislaridan 700 nafari har yili bitiruvchilarimiz bo'lishadi. Ta'lim dasturi ham Koreyaning yetuk ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda amalga oshiriladi. Ular 10 ta semestrdan iborat bo'ladi va BPL, ya'ni loyiha qilish asosida ishlab chiqiladi. Va shuni aytib o'tish kerakki, bizda 50 nafardan yuqori o'qituvchilarimiz kaskad metodida Koreyada master mentorlar o'qitilib keladi 1 oy davomida. Shuningdek, ular O'zbekistonga qaytgandan keyin koreyalik ekspertlar bilan hamkorlikda 500 nafar mentorni o'qitishga o'z hissalarini qo'shishadi. Shuningdek, loyiha doirasida 2026-2032 yillarda Nukus va Qarshi shaharlarida ikkita zamonaviy axborot texnologiyalar hubi tashkil etiladi. Bundan tashqari, 7 ta tumanda jami 14 ta axborot texnologiyalari markazi qurilib, zamonaviy jihozlar bilan ta'minlanadi.